Assalomu alaykum, eng arzon kanal obunachilari, nazarat qaranglar, bugun 3 iyun kuni Sparkimiz keldi прямой egadan. Вообще абсолютно mazza bo'lib turibdi. 4 tane yumshoq balonlari bor, metallari bor. 2014 yil, 125 000 пробег, motordan ключ dami, даже klapanlari tuzilmagan mashinamiz. Прямой egadan срочно baraka qilib beramiz obunachilar. Shoshilik qilamiz, bir layk bosib, shuni videoni do'stlarga berib qo'yish esdan chiqmasin, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysin. Крен ujunda пятно si bor, пятно si uchun qilingan. Kapot ujunda пятно si bor, пятно si uchun краска si qilingan. Kamerasi, videosi bor. Bemalol ko'rsatib, доказать qilib bilamiz. Obunachilar, orqa kalinkasidan ham краска si bor yerida. Mashina holati zo'r, birinchi pozitsiya, 125 ming пробег, motorlardan ключ dayman, toza motor, 1,5 motor. Yetdi. Торпедка, чехол, linoleum, резинка, чехол, hamma narsasi tayyor, to'g'ri, навороченный mashina, to'g'ri olib haydashga tayyor. Полировка dan hozir chiqib ketdi, mazza bo'lib turibdi. Kimga qiziq bo'lsa obunachilar, 2014 birinchi pozitsiya metallari bilan прямой egadan bahosi naqd pul, xudo xolasa 60 million so'm berib beramiz. Shoshilib qolamiz. Telefon raqamlarimiz pastda, bemalol telefon qilib baraka qilib bersangiz bo'ladi. Jonlar sog' bo'lsin, salomat bo'ling. 2014 yil oppoq цвет Sparkimiz sotuvda, bahosi shikka bahoda 60 million so'm.